Salom hammaga. Bugun sizlar bilan sizni qanday bo'lishini ko'rib chiqamiz. Videoni boshlashdan oldin videoga bitta like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Unda ketdi. Bolalar, birinchi biz sizlikda qiladigan ishimiz bu albatta rank berish. Men xodimlar rankini tushiraman, tiklayman, jazo bera olaman, ya'ni tanbeh, keyin tek qo'ya olaman. Bu degani eng aktiv o'yinchi va zadaniya bajargan o'yinchiga rank beriladi degani. Keyin men bunaqa mashina Land Cruiser degan mashinani haydasa bo'ladi. Tez yordam mashinasi degan mashinani 1-rankdan 7-rankgacha haydasa bo'ladi. 8-rankdan men bunaqa mashinalarni haydasa bo'ladi. Keyin qiladigan narsamiz bizani ichkari, ya'ni uy tomonini ko'rib chiqsak, biz met karta olishimiz mumkin bu yerda. Keyin jins o'zgartirishimiz mumkin. Jinsni o'zgartirish operatsiya narxi 100,000 AQSh dollar. Ya'ni siz haqiqatan ushbu operatsiyani o'tkazmoqchimisiz? Ya'ni jinsni o'zgartirish o'g'il bola jinsdan qiz bola jinsga, qiz bola jins bo'lsa o'g'il bola jinsga. Shuna qilib o'zgartirsa bo'ladi. Bu bizning xonamiz, ya'ni razdevalka. Bu yerda ishga kirgan paytingizda bitta kiyimni kiyasiz. Sizlikda har doim aktiv bo'lish kerak va kunlik norma degan narsa bor. Ya'ni 2 soatdan balandroq onlayn bo'lib, screenshot qilib tashlashingiz kerak. Agar tashlamasangiz yozma tanbeh olasiz yoki og'zaki tanbeh olishingiz mumkin. Va sizlikka kunlik zadaniya beriladi. O'sha zadaniyani ham qilish kerak. Uni qilmadingiz degani jazoga olib kelishi mumkin. Ya'ni sizga og'zaki tanbeh beriladi. Agar bu harakatingiz 2-3 kun davom etadigan bo'lsa, sizlikda sinat bo'lishingiz mumkin. Ya'ni sizni ishdan uvol qilib yuborishadi va boshqa ishda ishlashingiz kerak bo'ladi. Agar kelganingizga 3 kun bo'lgan bo'lsa va 7 kun sirib turib bermasangiz, CSS 14 kun olishingiz mumkin. Xullas bolalar, videom shu yerda tugaydi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Keyingi videolarda 9 ga obuz o'tganim va liderlikka obuz o'tganimni qo'yib beraman. Bolalar, video shulardan iborat edi. Kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yishingizni iltimos qilaman. Bu meni birinchi videoyim. Sizlardan podpishka, mendan kontent.